Assalomu alaykum. Bugun 30-milliy sertifikat mock testi yechilishini ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi savol. Birinchi savolda m bilan n orasida bog'liq shart berilgan. E kub 6 ga teng o'l bo'lsa, m ko'paytirish n qiymat toping. Demak, bu joyda proporsiya qilamiz, ya'ni 4 ni bu yoqqa 3 ni bu yoqqa ko'paytiramiz. Ya'ni 4m minus 4n, ya'ni buni ko'paytirdik. Teng 3m plus 3m. M ni bu tarafga o'tkazamiz, n ni bu tarafga. Shunda m teng 7n. Shunda e kub o'rniga qo'yamiz. M ni o'rniga 7n ni qo'ysak 8n va 6n teng 6. Endi bu yerda qarasak, 8n va 6n ga bo'linadigan eng kichkina son bu, eng katta son bu 6 ekan. Endi qarasak, bu joyda n ga ko'paytirilib turibdi. Ya'ni 6 ni o'zi ko'paytirishda bor. Bunga ham 6 kerak. Ya'ni shunda eng kichik qiymatini topishimiz kerak. Bu ko'paytma 6 ga bo'linishi kerak. Ya'ni hozir 6 ni qo'ysak, bu to'g'ri kelmaydi. Ya'ni chunki 6 deganimiz 2 ko'paytirish 3. 3 ni o'zi 2 ni o'zi bunda borda, bunga 3 kerak. Ya'ni n ni qiymatini 3 deb olamiz. Shunda bu 24, bu esa 18. M bo'lsa 21 ga. Shunda 21 ko'paytirish 3 teng 63 ga. Javob D. Ikkinchi savolda hisoblang. Demak, buni hisoblash uchun demak, birinchi kasrni 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 5 deb bo'lsak bo'ladi. Umumiy makhraj hozir bunga 5 dan bundan 4 ga bersak o'zini beradi. Bu esa 1 taqsim 5 minus 1 taqsim 7 ni beradi. Hozir umumiy makhrajni bersak bunga 7 dan, bunga 5 dan bersak suratida 2 qoladi. Plus hammasi shu tartibda ketadi. 1 taqsim 10 taqsim 10 minus 1 taqsim 14. Shu tartibda oxirgisi taqsim 25 minus 1 taqsim 32. Endi bu yerda hammasi qisqarib ketadi. Bu bilan bu ketadi, bu bilan bu hammasi ketib qoladi. Faqatgina birinchisi va oxirgisi qoladi. Bu ham ketib qoladi. 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 32. Umumiy makhraj bunga 8 dan bersak 7 taqsim 32 ga teng bo'ladi. Ya'ni javob A. Demak, uchinchi savol, yuk tashish mashinasi 240 km yo'lni bosib o'tishi kerak edi deydi. Ya'ni 240 km masofa bor bizda. Umumiy 240 km bu. Demak, mashina yo'lning o'rtasida, ya'ni 120 km ni yurib bo'ldi hozir. Yana 120 km qoldi. 30 daqiqa to'xtab qolgach, tezligini 20 km ga oshirib, belgilangan joyga o'z vaqtida yetib keldi. Mashina yo'lni ikkinchi yarmini bosib o'tishga ketgan vaqtni toping. Demak, mashina tezligini va umumiy bosib o'tish vaqtini deb olsak, ya'ni s teng v ko'paytirish formulasidan foydalanamiz. Ya'ni bu joyda t teng s bo'lingan v, ya'ni s o'rniga 240 taqsim v. Avval u 120 km ni o'zini tezligida bosib o'tdi. Hozir umumiy vaqtimiz, ya'ni shunda shu o'z vaqtida yetib qoldi deganligi uchun umumiy vaqtni qo'ydi o'rniga. Ya'ni 120 km ni o'z tezligida bosib o'tdi, ya'ni 120 taqsim v vaqtda yetib boradi. Endi 30 daqiqa to'xtab qolgach deyapti. 30 daqiqa. Ya'ni 30 daqiqa bu yarim soat. Shu tezligini 20 km ga oshirdi. Ya'ni qolgan 120 km ni bosish uchun o'z tezligini 20 km ga orttirdi. Shunda o'z vaqtida yetib bordi. Bu umumiy vaqtlar yig'indisi. Shu orqali hisoblaymiz. Ya'ni buni bu yoqqa o'tkazsak 120 taqsim va teng bunga umumiy makhrajni bersak v plus 20 plus 240 taqsim 2v plus 40 ko'paytiramiz. Proporsiya qilsak 120 ko'paytirish 2v plus 40 teng v ko'paytirish v plus 260. Shunda 240 v plus 4800 teng v kvadrat
260 v. Bu yoqqa o'tkazsak v kvadrat plus 20 v minus 4800. Endi bu joyda yozsak bo'lar ekan. V teng 60, v teng minus 80. Minus 80 olmaymiz, ya'ni tezligi 60 km/soat bo'lgan ekan. Endi bizda so'ralyapti, mashina yo'lining ikkinchi yarmini, ya'ni ikkinchi yarmida bosib o'tgan vaqt mana shu mana. Yarmini bosib o'tishga ketgan vaqt. Shu so'ralyapti, ya'ni t2 teng 120 mana bo'lamiz. 60 plus 20 yani 80. 1,5 soat bo'lib qolar ekan. Ya'ni javob A. Demak, 4-savol. Qo'ng'iroqlik savdogar qovunlarning 150 tasini 80% foyda bilan, qolganlarini esa 10% zarari bilan sotdi. Savdogar bu qovun savdosida umumiy foydasi 20% ni tashkil etgan bo'lsa, 13 ta qovunni 10% zararga sotgan. Demak, qovunlar soni n ta deb olsak, masalan 100 ta bo'lsa, 100 so'mdan sotdi deb o'ylaylik buni. Ya'ni narxi bilan sonini teng deb o'ylab ketamiz. Ya'ni n ta qovun bor. 150 tasini, ya'ni shundan 150 tasini 80% foyda bilan, ya'ni 80% foydasini topish uchun uni narxi 1.8 ga ko'paytiramiz. Ya'ni bu foydasi narxida kelib chiqadi shundan. Qo'shilgan qolganlari esa, ya'ni umumiy n ta demak undan qolgani n minus 150 ta bo'ladi. Buni esa 10% zarar bilan, 10% zarar bo'lsa 90% ga sotganda o'z narxining 90% ga, ya'ni 0.9 ga bilan sotdi. Savdogar bu qovun savdosidan umumiy foydasi, ya'ni n dona qovunni n so'mdan olganda uning foydasi 20% bo'lsa, 120% ga sotgan bo'lsa, 120% songa yo'llantirsak 1.2 ko'paytirish n bo'ladi. Shu joydan endi topsak 450 ta qovun chiqar ekan. Ya'ni 13 ta qovunni 10% zararga sotgan. Ya'ni 450 dan ayiramiz 150 ni, ya'ni 300 ta qovunni. Ya'ni 300 ta qovunni 10% zararga sotgan. Ya'ni javob A. 5-savol. Soddalashtiring. Demak, darajalarni sonlar darajasiga olib kelamiz. Ya'ni hammasini 3 ni kvadrati ko'paytirish 7 ta, 8 esa 2 ni kubi, 2 ni 9 ko'paytirish 2 ni kvadrati edi. 2 ni 4n plus 2 bo'ladi. Maxraja o'tiradi o'zi. 4n plus 10 ko'paytirish 64 esa 2 ni 6-darajasi minus 16 esa 2 ni 4-darajasi ko'paytirish n ko'paytirish 32 esa 2 ni 5, ya'ni 10-darajasi bo'lar ekan. Endi bularni umumiy hisobda soddalashtiramiz. 3 ni kvadratiga ko'paytirish 7 ko'paytirish 2 ni, hozir uni alohida qilib olaylik. 2 ni 11. Ya'ni buni ikkisini bunga o'tkazdik, ko'paytirish 2 ni 4n deb. Shuni sal soddalik ko'rinadi. Bunda xuddi shunday 2 ni 4n ko'paytirish 10 o'tib ketadi bu yoqqa. 2 ni 16 minus bu o'zi turar ekan. 4n ko'paytirish 2 ni 10. Demak, suratidan turadi. Surati mahraj esa bir xil asosini chiqaramiz. Yana 2 ni 4n bor ekan. 2 ni 4n kichik daraja 2 ni 10. Qarasini chiqarsak, bunda 2 ni 60-darajasi minus 1 qolar ekan. Endi qisqaradiganlar bu bilan bu ketar ekan, bu bilan bu 1 darajasi qolar ekan. Endi bizda qoldi 3 ni kvadrati. 9 ko'paytirish 7 ko'paytirish 2, maxraji esa 2 ni 6 64, 63. Ya'ni bular qisqarib ketadigan javob 2. Ya'ni javob S. Demak, 6-savol hisoblang. Demak, buni hisoblash uchun buni t ga tenglashtirib olamiz. Ikkala tarafni kvadratga oshiramiz. Kvadratga oshirsak a plus 1 kvadrati ko'rinishida. Ya'ni buni kvadrati a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. Ya'ni buni kvadrati ildizdan qutulib ketadi. 5 plus 2 ildizdan ustida 3 plus 2 ildizdan ustida ikkalasini ko'paytmasi a minus b a plus b ko'rinishida o'tirib. Ya'ni 9 ayrilgan 5 plus 2 ildizdan ustida 3 plus ildizdan ustida 5 plus 2 ildizdan ustida 3 teng t kvadrat. Aytcha esdan chiqdi. Bu musbat son, bu ham musbat son.
t ham musbat son chiqadi. Ikkalasi qisqaradi 3 ga. 3 ni qo'shsak 6 plus 2 ildiz ostida bu 4 minus 2 ildiz ostida 3 chiqar ekan. T kvadrat 6 plus 2 ko'paytirish bu ildiz ostida 3 minus 1 ning kvadrati ekan. O'zi chiqib ketadi. Shunda qavsni ochsak t kvadrat teng 4 plus 2 ildiz ostida 3. Shu joydan t ni qiymati chiqar ekan. T bu ildiz ostida 3 plus 1 ning kvadrati. Ya'ni ildiz ostida 3 plus 1 chiqar ekan qiymatimiz. Ya'ni javob A chiqar ekan. Demak, 7-chi savolda hisoblang berilgan ekan. Demak, buni e'tibor berib qarasak, bu 4-darajada. Bu ildiz ostida 3 plus 2 ni to'la kvadrati ekan. Hozir kvadratga oshirsak, bunun kvadrati 3, buniki 4, 7 qo'shsak 7. 2 degan joyi 4 ga keladi. 4-ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 ning kvadrati. Endi bu joyda kattasi yozish kerak. Bular qisqarib ketadi. Shunda qoldi. Ildiz ostida ildiz 3 plus 2 plus 2 minus ildiz 3. Shuni hisoblang deyilayotgan ekan. Yana buni tga tenglashtirib olamiz. Ikkala tarafni kvadratga oshiramiz hozirgi ko'rinishda. Ya'ni ildiz ostida 3 plus 2 plus 2 ildiz ostida. Shuni yozib ketay ozodlashmaslik uchun. Ikkalasini kvadrat ham 2 kvadrat minus ildiz 3 ni kvadrati teng plus 2 minus ildiz 3 teng t kvadrat. Ildiz 3lar qisqaradi. 2 ga 2 ni qo'shamiz. 4 plus bu 2 teng t kvadrat. Ayirsak hozir 1 chiqadi. T teng ildiz ostida 6 chiqar ekan. Javob S. 8-savol. Arifmetik progressiyaning birinchi hali, ya'ni A1 bizda 2025 ga teng va ayirmasi minus 100/3 ga teng. Progressiyaning nechta xati natural son? Ya'ni natural son bo'lish uchun hozir bizda bu hisoblaydigan bo'lsak minus 3/301. A ni formulasini yozaylik. A n teng A1 plus n minus 1 da ko'rinishda bo'lar ekan. Hozir bu natural son chiqish uchun 2025 plus n minus 1. Endi bu yerda minus bo'lib ketadimi? Dana minus oldiga o'tkazib yozaveraman. Dana o'zini ham chiqartirib olaylik. Ko'paytirish n minus 1 mana. Endi bu natural son chiqish uchun n minus 1 ni o'zi bizda 3 ga bo'linishi kerak. Ya'ni hozir n ni qiymatlarini yozib chiqamiz. N birinchi navbatda 1 ga teng bo'lishi kerak. O'zida mana 1 ni qo'ysak 2025 chiqadi. Undan keyingisi esa 4 ni qo'yamiz. 4 ni qo'ysak 4 dan 1 dan ayirsak 3 bo'ladi. Undan keyingisi 1 bo'ldi. N qiymatlari 1 bo'ldi. 4 bo'ldi. 3 qo'shildi. Keyingisi 7. 7 dan keyin 10, 13, 16. Hozir tekshirib ko'rishimiz kerak. 8, 7 ga boraman degancha bo'lar ekanda 19. Shu yerda bir tekshirib ko'rishimiz kerak. 22 ni qo'ysak, 22 dan 1 ni ayiramiz. 21, 3, 7. 302 ni qo'ysak 22 bo'lmas ekan. Shunda bular bo'lar ekan qiymati. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta ekan. Ya'ni n ning 7 ta qiymatida, ya'ni progressiyaning 7 ta hali natural sondan iborat ekan. Javob S. 9-savol. Demak, shu sonlari geometrik progressiyaning ketma-ket 3 nafarlari bo'ladigan ta'ning qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlar ayirmasining moduli so'ralgan ekan. Demak, bu B1, B2, B3 deb olamiz ketma-ket egaligi uchun. Ya'ni bizda formula bor edi, B2 ning kvadrati teng B1 ko'paytirish B3. Ya'ni qo'yamiz o'rniga 3 ta minus 4 ning kvadrati teng 1 ko'paytirish 5 ta minus 6 kvadratga oshiramiz. 9 ta kvadrat minus 12 24 ta plus 16 minus 5 ta plus 6 teng 0. Shunda 9 ta kvadrat minus 29
t plus 22 teng 0. Ya'ni shunda t teng 2 bilan t teng 11 taqsim 9 bo'ladi. Ya'ni t ning qiymatlari 2 va 11 taqsim 9 bo'lsa, bu geometrik progressning ketma-ket xatlari bor. Ya'ni bizda so'ralayotgani ikkalasi ayirmasini moduli so'ralyapti, ya'ni 2 dan ayiramiz 11 bilan 9 ni. Shunda 9 dan bersak 18 7 bo'lingan 9. Ya'ni bu 3 ga ko'paytirilgan 21 taqsim 27. Javob C ekan. Demak, keyingi savol, agar tenglik o'rinli bo'lsa, qiymati so'ralgan ekan. Ya'ni buni qiymatini biz t deb olaylik. Shunda bu 4 taqsim t ni berar. Ya'ni t plus 4 taqsim t teng 4. Umumiy t ga ko'paytirib olamiz. T ga ko'paytirsak t kvadrat minus 4t plus 4 teng 0 ga shu joyda t teng 2 chiqar ekan. T ning qiymati 2 bo'lib qolar ekan. Yani shunda t ni o'rniga qo'yamiz. X kvadrat plus y kvadrat taqsim xy teng 2 ga bu tarafga ko'paytirsak x kvadrat plus 2x 2 bu yoqqa o'tkazamiz. xy plus y kvadrat teng 0. Bu x minus y to'la kvadrat, ya'ni x teng y ga kelib chiqar ekan. O'rniga qo'yamiz so'ralayotgan narsa 7x plus 5x 2x plus x shunda 12x taqsim 3x, ya'ni javob 4 chiqar ekan. Ya'ni javob da. Demak, 11-chi savol f dan soddalashgan. Demak, soddalashtirgan bo'lsak, unga umumiy xohlash 2a bilan beramiz. Bunga a minus bdan, bunga esa a plus bilan beramiz. Shunda bu tepasi a plus buni to'la kvadrati taqsim 2 bo'lar ekan. Ko'paytirish buni maxraji a plus b a minus b bo'lar ekan. Bu a minus buni to'la kvadrati, ya'ni a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat. Bu esa a kvadrat plus 2ab plus b kvadrat. Ko'paytirish ab taqsim a kvadrat plus b kvadrat. Bu bilan buni qisqartirib turamiz hozircha. Buni bittasi bilan bu ham ketib qoladi. 2a bilan ham ketar ekan. Mana shunda bu yerda qoldi. A plus b taqsim 2 qoldi. Qisqarib ketdi. A kvadrat 2 ni chiqaramiz. A kvadrat plus b kvadrat bo'ladi. Maxrajda a minus b ko'paytirish b taqsim a kvadrat plus b kvadrat. Bu bilan bu ketar ekan, bu bilan bu ketar ekan. Oxirida faqat a plus b taqsim a minus b qolar ekan. Ya'ni javob d bo'lar ekan. Keyingi savol trigonometriya hisoblang degan ekan. Demak, kotangens arkosinus degan ekan. Kotangens mana arkosinusdan minus pi minus u chiqadi. Arkosinus 3 taqsim 2. Ya'ni kotangens pi minus kosinus necha gradusda? 3 taqsim 2, ya'ni pi taqsim 6 dan. Shunda kotangens 5 pi taqsim 6. Ya'ni bu minus kotangens pi taqsim 6 ga teng. Ya'ni javob minus 3 degan bo'lar ekan. Javob B. Demak, 13-chi savol hisoblang. Demak, avval buni keltirib olaylik. Kotangens 10 gradus. Bu seksiondan ayirsak, minus kotangens 70 gradus bo'lar ekan. Taqsim kotangens 40 gradus. Kotangens 60 gradus teng. Demak, buni kosinus 10 taqsim sinus 10 minus bu esa kosinus 70 taqsim sinus 70 deb olaylik. Maxraj ham xuddi shunday, buni ma'nosini yozib ketmaymiz. Kosinus 40 taqsim sinus 40 gradus. Kosinus 60 taqsim sinus 60. Endi umumiy maxraj beramiz. Demak, surati formulaga qo'yib sinus bunda alfa minus beta, ya'ni 70 dan 10 olsak 60 gradus.
taqsim sinus 10 ko'paytirish sinus 70 taqsim o'zi ikkalasini yig'indisi sinus 40 60 100 gradus taqsim sinus 40 sinus 60. Demak, buni bu tepaga chiqib ketadi, ya'ni bu pastga tushadi. Shunda sinus kvadrat 60 gradus ko'paytirish sinus 40 gradus taqsim bu pastga tushsa sinus 10 gradus. Bu esa kosinus 20 deb yozib ketaylik. Buni 90 ayirgan desak sinus 10 desak 90 plus deb kosinus 10 deb yozib ketaylik. Bu bilan buni ko'paytirsak 1 taqsim 2 1 taqsim 2 bu bilan buni ko'paytirsak 1 taqsim 2 kosinus ya'ni sinus 20 bo'ladi. Bu bilan sinus 20 ga kosinus 20 ni ko'paytirsak 1 taqsim 2 oldidagisi 1 taqsim 4 sinus 40 gradus bo'ladi. Bu ikkalasi ketadi. Bu yerda 60 gradus edi. Sinus 60 da ildizi 3 taqsim 2 edi. 3 taqsim 4 1 taqsim 4 qisqarsa javob 3 chiqar ekan. Ya'ni javob B bo'lar ekan. Keyingi savol. Tenglamaning ildizi A bo'lsa, A-5 ni hisoblang. Demak, minus darajani qutilish uchun buni 2 x taqsim 2, buni esa 2 x taqsim 2 kvadrat, ya'ni 4. Buni 2 x bo'lingan 8 sifatida yozib olaylik, ya'ni 112. Umumiyda 8 ga ko'paytiramiz. 8 ga ko'paytirsak 4 ko'paytirish 2 x plus 2 ko'paytirish 2 x plus 2 x 112 ko'paytirish 8. 4 ga 2 6 7 ko'paytirish 2 x teng 112 ko'paytirish 8. Bu bilan bu qisqaradi. 7 ga bo'lsak 16 bo'ladi. Ya'ni 4 3 7si x teng 7 ekan. Bizda A-5 ni hisoblang deyilgan ekan. 7 dan 5 ni ayirsak 2 bo'lar ekan. Javob C. Keyingi savol. Tenglama ildizlar kvadratlari tenglamaning ildizlar kvadratlari ko'paytmasi so'ralgan ekan. Demak, bizda logaritmda ko'paytirish yig'indi sifatida yoza olamiz. Ya'ni logaritm x asosida 5 plus logaritm x asosida x kvadrat. Ko'paytirish logaritm 5 asosida 1. Endi bu hisoblasak 2 bo'ladi. Buni biz t deb olaylik. Ya'ni kvadratini emas, o'zini t deb olsak, bu 1 taqsim t ni beradi bizga. 1 taqsim t plus 2 teng t kvadrat teng 1. T kvadrat ko'paytiramiz ichkariga. T plus 2t kvadrat teng 1. Bu tarafga o'tkazsak 2t kvadrat plus t minus 1 teng 0. 2 ga minus 1 ni qo'shsak 1 ni bersa, 1 ildizi minus 1 ga teng. Ikkinchi ildiz esa minus taqsim a. Ana. Endi biz belgilab olgandik. Logaritm 5 asosida x ni minus 1 ga, ya'ni x teng 1 taqsim 5. Logaritm 5 asosida x teng 1 taqsim 2, x teng ildiz 5. Ana, ikkala ildizi ham chiqdi bizda. Endi bizga so'ralyapti ildizlari kvadratlar ko'paytmasi. Kvadratga oshirsak buni 1 taqsim 25, buni kvadratga oshirsak 5 qisqaradi. 1 taqsim 5, ya'ni 0,2. Javob A chiqar ekan. 16 savol. Tenglamaning haqiqiy ildizlar yig'indisini hisoblang. Demak, modulay fat x teng j x bo'lsa, plus minus boshlar edik. Ya'ni x kvadrat minus 12 teng 4x ga, x kvadrat minus 12 teng minus 4x ga. Bu joyda faqat aniqlanish sohasi bor. Aniqlanish sohasi moduldan chiqqan so'ng musbat bo'lishi kerak, ya'ni x ga teng noldan. Bu tarafga o'tkazsak x kvadrat minus 4x minus 12 teng 0, x teng 6, x teng minus 2. Minus 2 ni olmaymiz, aniqlanish sohasiga tushmaydi. Bu esa x kvadrat plus 4x 12 teng 0, x teng minus 6, x teng 2 chiqar ekan. Bunda minus 6 ni olamiz, shunda 6 bilan 2 ni o'zi ekan. Ya'ni ildizlar yig'indisi so'ralyapti. 2 plus 6 teng 8. Javob shunda B.
Demak, keyingi savol 17. Tenglamalik haqiqiy ildizlar yig'indisini toping. Agar u bitta bo'lsa, o'sha ildizni toping deyilgan ekan. Demak, ildiz x ni tilib belgilab olaylik. Shunda bu 2 kub minus 5 kvadrat plus 8 teng 4 kvadrat minus 6 plus 7 bo'lib qolar ekan. Bu tarafga o'tkazsak 2 kub minus 9 kvadrat. Buni bu yoqqa o'tkazsak plus 14 minus 7 teng 0 ga. Demak, bu joyda koeffitsiyentlar yig'indisiga qarasakda hozir 2 minus 9 14 minus 7 ni qo'ysak 0 ga teng. Ya'ni koeffitsiyentlar yig'indisi 0 bo'lsa, bir ildizi 1 ga teng. X teng 1 degan yechim chiqargan shunda mana. Endi shunga yig'amiz. 2 kub t teng 1 bo'lsa, t minus 1 ga yig'iladi-da bu. 2 kub minus 2 kvadrat minus 7 kvadrat plus 7 plus 7 minus 7 teng 0 ga. Bundan 2 kvadrat chiqarsak t minus 1 minus 7 ni chiqarsak t minus 1 plus 7 ni chiqarsak t minus 1 teng 0. T minus 1 larni tashlab ketamiz. Shunda 2t kvadrat minus 7t plus 7 teng 0. Diskriminant hisoblasak, diskriminant teng 49 minus 4 ko'paytirish 2 ko'paytirish 7. Ya'ni 0 dan kichik ekan. Bunda ildiz yo'q ekan, faqat x teng 1 ekan. Yagona yechimi o'zi shu ekan. Javob S. Keyingi savol tengizlikni ishlab o'tmasdan qanoatlantiradi deydi. Ya'ni avval buni ko'paytirishga ajratib olishimiz kerak ekan. Demak, x minus 8 minus 1 ga ham bir marta ko'paytirib oladik. Ya'ni surati uchun x minus 1 mahrajini esa 1 ni esa 1 ni kvadrat deb olamiz. Ya'ni a kvadrat minus b kvadrat x minus 5 aytdik, endi qo'shamiz x minus 3. Hozir minus 1 ga ko'paytirib kichikga teng 0. Son 0 ga chizamiz. Son 0 da eng kichkinasi 1 ekan, suratda bo'yaladi. 1, undan keyin 3, undan keyin 5, undan 8 bo'yaladi suratda turibdi. Hech qaysida kvadrat yo'q, oddiy to'lqin bo'ladi. Demak, kichik deyapti. Bular yana x tegishli 1 dan 3 gacha va 5 dan 8 gacha bo'lib qolar ekan. Demak, bu oraliqda butun sonlar qaysi? 1 bor, 2 bor, 6 bor, 7 bor, 8 bor, 1, 2, 3, 4, 5 da ekan. Javob D chiqar ekan. Demak, keyingi savol tengsizlikni qanoatlantiruvchi butun sonlar yig'indisini toping deyilgan ekan. Demak, buni ikkala tarafni kvadratga oshiramiz. Kvadratga oshirsak x plus 3 katta yoki katta x plus 1 ni kvadrati. Bu joyda biz musbat sonlar uchun ishladik hozircha buni. Yana ikkinchisi bo'lsa, ildiz ostidan har doim musbat son chiqsa, ya'ni x plus 3 har doim musbat son bo'lib turib, x plus 1 har doim 0 dan kichik bo'lsa ham, bu ham yechim sifatida olamiz. Demak, buni kvadratga oshirsak x plus 3 katta x kvadrat plus 2x plus 1, bunda x kattaga teng minus 1. Bu x kattaga teng minus 3, x kichik 0 dan, minus 1 dan. Demak, buni ishlasak, bu yerga yozaman. X kvadrat bu tarafga o'tkazaman. Minus x minus 2 kichik 0 dan, x kattaga teng minus 1. Bu turaversin. Buni ishlab olishimiz kerakmi? X kattaga teng minus 3, x kichik minus 1. Va son 0 ga joylashtiramiz. Buni ildizlari 2 bilan minus 1. 2 bilan minus 1 kichik desa orasi bo'ladi. Bu esa minus 1 dan katta deyapti. Bu yerning o'zi bo'lar ekan javob. Endi bunda aytayapti. Minus 3 dan katta, lekin minus 1 dan kichik deyapti. Hozir buni javobini yozib olamiz. Buni javobi hozircha
minus 1dan demak javobi bu joyda hozir qarang. Bu joyda sal xatolik ketib qoldi. Bu yer o'tkazganda minus x deb bo'lib qoldi, plus x bo'ladi. O'sha ildizlar shunda o'zgaradi. Ildizlar shunda minus 2 bilan 1 chiqadi. Endi to'g'ri keladi. Demak, buni javoblari mana minus 2 hamda 1 kichik bo'lganligi uchun ikkalasini orasi bo'yalmaydi. Bunda esa minus 1 dan katta bo'ladi. Javob shu bo'ladi buning uchun. Bu uchun ikkalasini kesishtirsak mana minus 3 hamda minus 1 bo'yalmaydi. Minus 3 dan katta, bunda esa kichik. Bu ham bir javob. Bu ham javob, bu ham javob. Ikkalasini birlashtirsak, bunda minus 1 kirib turibdi. Kiradigan qavs, bunda esa kirmaydigan qavs. Ikkala uchun umumiy hisobda birlashtirganda x tegishli kiradigan qavs bo'lib ketadi. Minus 3 dan 1 gacha deb olib ketamiz. Qalantiruvchi butun sonlar yig'indisi so'ralyapti endi bu joyda. Minus 3, minus 2, minus 1, plus 0, plus bo'ldi. Minus 6 chiqar ekan javob B. Demak, keyingi savol. 20-savolda aytilgan ekan, agar f(at) funksiya shunday bo'ladigan bo'lsa, buni qiymati so'ralgan. Ya'ni bu joyda f(at) minus 1, 4, ya'ni teskari funksiyasi t ga tenglasak, f(at) 4 ga teng bo'lar ekan. Endi bu ikkalasini ayniyat qilamiz. Ya'ni bunda 3x plus 3 taqsim x minus 4 teng 5x minus 1 bo'lsa, bu ikkalasi ayniyat bo'lishi kerak. Ikkalasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Ikkalasini tenglashtiramiz, ya'ni x topamiz bu yerda. 5x minus 1 teng 4, x teng 1 chiqargan. Bu ikkalasi teng bo'ladi hozir birni qo'ysak. Endi bu yerga birni qo'ysak, ikkalasi ham teng bo'lishi kerak. Shunda t teng 3 ko'paytirish 1 plus 3 1 minus 4. Ya'ni shunda bu 6 taqsim minus 3 minus 2 ekan. Ya'ni t ning qiymati minus 2. Shunda bu yerga qo'ysak, f(at) minus 1 4 qiymati ham minus 2 ga teng bo'lar ekan. Javob A. 21-savol. Aniqmas integral hisoblang. Demak, buni hisoblashda buni 1 taqsim x deb olaylik. 1 taqsim x ni differensial ichiga kiritsak bo'ladi. Differensial ichiga kiritish uchun undan boshlang'ich olishimiz kerak. 1 taqsim x ni differensiali. Demak, 1 taqsim x ga ln x bo'lar edi shunda. X o'zida qolgan ildiz ostida 1 plus ln x teng d ln x. Endi shu joyda ln x ni t deb olaylik. Ln x ni t deb belgilash kiritamiz. Shunda bizda t taqsim ildiz ostida 1 plus t dt. Endi bu ko'rinishdagi tenglamani qanday aytamiz? Endi bu joyda ildizni yo'q qilishimiz kerak. Ildizni yo'q qilish uchun bizni yana bir marta belgilash kiritamiz. Ya'ni ildiz ostida 1 plus t ni a ga tenglashtiramiz. Shunda t ni topsak, bu yerda a kvadrat minus 1 ga teng bo'lar ekan. O'rniga qo'yamiz endi shuni. T ni o'rniga teng t ni o'rniga qo'yamiz. A kvadrat minus 1. Buni o'zi a ga teng edi. T ni o'rniga qo'yamiz. A kvadrat minus 1. Endi differensial ichiga kiritgan paytda boshlang'ich olib kiritdik. Differensial ichidan chiqaradigan bo'lsak, boshlang'ich hosil olib chiqaramiz. Ya'ni shunda a kvadrat minus 1 taqsim a ko'paytirish buni hosilasi 2 dA. Bilan bu qisqaradi. Shunda qoldi bizda 2a kvadrat minus 2 dA. Endi bundan boshlang'ich oladigan bo'lsak, 2a kvadratni boshlang'ichi 2a kub taqsim 3 minus 2 ni boshlang'ichi 2a plus bo'ladi. Teng bundan a bundan 2 taqsim 3 ni chiqarsak qavsdan. So'rashib ko'raveraylik. Ya'ni 2 a ni o'rniga qo'yamiz buni. Ildiz ostida t plus
1 kubi taqsim 3 minus 2 ildiz ostida t plus 1. Endi buni o'rniga esa biz nima qo'ysak bo'lar ekan? Ya'ni buni ln x ni qo'yamiz. Shunda 2 taqsim 3 ildiz ostida ln x plus 1 ni kubi minus 2 ildiz ostida ln x plus 1 plus demak shunda munosabatda uddalashtiramiz. Bundan 2 ildiz ostida ln x plus 1 ni qavsini chiqarib turaylik. Qavsini chiqarsak bundan kub bo'lsa kvadrat qolib ketadi, ya'ni 1 taqsim 3, ya'ni bu kvadrat ln x plus 1 minus 1 plus endi shunda 2 ildiz ostida ln x plus 1 bunga umumiy qarash 3 dan beradigan bo'lsak, 3 ni ham chiqartirib yuborsak bo'lar ekan. Shunda ln x 3 dan bersak minus 3 plus 1 minus 2 plus ya'ni javob A javobga kelar ekan. Bu javoblar ekan. 22-chi savol. Funksiya xoslasi so'ralgan, ya'ni ko'paytmaning xoslasi. Ko'paytmaning xoslasini olamiz, ya'ni y kichik teng birinchi 2025 x ni xosla olamiz, ya'ni 2025 ni x ln 2025 xosla oldik, ko'paytirish sinus x ni o'zi bo'ladi, plus o'ziga yoziladi. 2025 ni x endi sinus x xoslasi u kosinus x bo'ladi. Endi bu A javobga kelib qolar ekan. A javobni o'zi. Keyingi savol 23. Markaziy nuqtada bo'lgan yarim doirachiga sizga to'g'ri turib teshilgan agar EF 24 FS 16 ga tegsa A sining uzunligi so'ralyapti. Bu yer so'ralayotgan ekan. Demak, bu joyni biz tutashtiraylik. Endi to'g'ri turib burchak bo'lganligi uchun bu teng taqsimlanadi. Bu yer 12, bu yer ham 12. Demak, bu radius to'g'ri turib burchak bo'yicha 90 gradus. Ya'ni r ni kvadrati teng 16 ni kvadrati plus 12 ni kvadrati. R teng 20 ga. Radius 20 ga teng ekan. Ya'ni bu yerdan bu yergacha bo'lgan oralig'imiz 20 ga teng. Bu yer 12 bo'lsa, 12 ga x ni qo'shsak 20 ga teng. X teng 8 chiqar ekan. Javob A. 24-chi savol. Funksiya qiymatlar sohasi so'ralgan ekan. Demak, biz aniqlanish sohasiga o'raylik. Aniqlanish sohasi bu yerda kosinus bo'lgan sinus edi. Sinus x teng emas 0 ga degan aniqlanish sohasi bo'ladi. Bu yerda nima qarashda kosinus ham turibdi. Kosinus x teng emas 0 ga. Demak, aniqlanish sohalari shu. Endi soddalashtirib bo'ladi. Bu deganimiz 1 taqsim sinus kvadrat x ko'paytirish sinus kvadrat x plus buni yoyadigan bo'lsak 4 sinus x kosinus x taqsim kosinus x. Bu bilan bu qisqaradi. Shunda bu bilan bu ham ketadi. 1 plus 4 sinus x degan qolar ekan. Endi bu joyda sinusimiz 0 ga teng emas ekan. 0 ni qo'ysak 1 ga teng emas, y 1 ga teng emas degan natija kelib chiqadi. Bu yerga qo'ysak hozir 0 chiqsa, bu yer 0 bo'lsa 1 ni qo'ysak, ya'ni bu 0 bo'lmagandan keyin ifodaning qiymati 1 bo'lmaydi. Ya'ni bu javob ketdi. Bu javob ketdi. Chunki bularning orasida 1 degan sonlar bor. Endi bu joyda sinus kosinus 0 ga teng bo'lmagan paytda sinus x ni esa plus minus 1 ga teng bo'lmas ekan. Ana. Endi bu yerga 1 ni qo'ysak biz hozir 1 ni qo'ysak 5 chiqar ekan, ya'ni y teng emas 5 ga. Endi minus 1 ni qo'ysak minus 3 ga ham teng bo'lmas ekan. Ya'ni javob shunda o'z-o'zidan mana buni bekor qilyapmiz. O'z-o'zidan javob bunda deb ketsak bo'lar ekan. 25-savol. A va 3 burchakda A va B tomonlari mos ravishda 13 konturga teng. Demak, A va 3 burchak mana. A va 3 burchak. AB tomoni 13, BC tomoni 14. B'da kesma deydi. AC tomoni A da 10. Bu yerlarda qo'yilgan.
Bu yer 10, bu yer esa 3 ga teng bo'laklarga ABda 3 burchak yuzini toping deydi. ABda mana shu 3 burchak yuzi so'ralayotgan ekan. 3 burchak yuzasini topishimiz kerak ekan. Demak, buni topishimiz uchun bizga kerak bo'ladi 13, 13, 14. Demak, bu joyini biz 300 deb olsak, bu kesma bo'yicha ishlashganimiz ma'qul ekan. 300 bu esa 10s ga teng ekan mana. 10s. Umumiy 3 burchak yuzasini topaylik birinchi biz. Shunda sal soddalroq ko'rinishda bo'lar ekan. Mana bu tomoni 13 ga teng, bu tomon ham 13 ga teng. Bu esa 14. Balandlik tushirsak 7 qilib bo'ladi. Bu h. H ni kvadratiga 7 ni kvadratini qo'shsak 13 ni kvadratiga teng. Ya'ni h teng 13 ga 7 ni qo'shsak 20. 7 ni ayirsak esa 6 ga teng bo'lar ekan. H teng shunda 120. 120 bizda ildizdan 2 ildizdan 30 chiqar ekan. Demak, umumiy yuzamiz bizda 13s bo'ldi. 13s teng 1 taqsim 2 asosining uzunligi 14. Balandligimiz 2 ildizdan 30 ketadi. 13s teng 14 ildizdan 30 ga s teng 14 ildizdan 30 taqsim 13 ga teng. Bizda esa 10s kerak. 10s teng 10 ga ko'paytiramiz buni. 140 ildizdan 30 taqsim 13 ga teng bo'lar ekan. Javob shunda bizda A javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz 26-savol. Rasmda ikkita odamning Q nuqtadan A va B nuqtalarigacha bo'lgan chiziqli yo'llar tasvirlangan. Ushbu nuqtalar tekis qilsa mn, ya'ni tekis deyapti. Bu ikkalasi bir to'g'ri chiqsa, agar ikkala yo'lning uzunligi teng bo'lsa, ya'ni bu x bo'lsa, bu ham x deyapti-da, ikkalasi teng bo'lsa, AP 10, BR 24 ga teng. Xo'p, bu ikkalasi kesma uzunligi shu so'ralayotgan ekan. Bu yer so'ralayotgan ekan. Umumiy uzunlik. Demak, uni topish uchun bu yerimiz alfa deb belgilash kiritaylik. Alfa bo'lsa, bu yer esa alfa plus 90, 90 minus alfaga teng bo'lib qolar ekan. Demak, bu joyimiz alfa, bu joyimiz esa 90 minus alfa. Endi e'tibor bersak, bu ikkala uchburchak o'xshash ekan. O'xshashligini bilib oldik burchaklar orqali. Endi qarasak, ikkalasining gipotenuzalari teng bo'lganligi uchun, ikkalasining gipotenuzalari teng bo'lgani uchun bu ikkala uchburchaklar o'zaro teng deb aytib ketsak bo'lar ekan. Ya'ni bu 24, 90 minus alfani to'g'risida 24. Demak, bu yerimiz ham 24. Alfani to'g'risida mana 10 bo'lsa, alfani to'g'risida 10. Shunda PR teng umumiy hisobda 24 ga 10 ni qo'shsak 34 degan javob bo'lar ekan. Shunda javob ko'ramiz, bunda javob bo'lar ekan. Demak, 27-savol. Rasmda ABCD kvadrati tasvirlangan. Agar KLHda 4 burchak 22 ga teng bo'lsa, ABCD kvadrat yuzi. Demak, bizdan foydalanadigan formulamiz shu formula, ya'ni uchburchakni o'rta chizig'i, uchburchakni S va 3s bo'lgan yuzalarga ajratishdan foydalanamiz. Demak, biz hozir bu joyda parallel kesmalarga yuboramiz. Ya'ni bu nuqtadan hozir FH ga parallel kesma jo'natamiz. Parallel kesma shu yerga boradi. S nuqtadan AC ga parallel kesma ham jo'natamiz. Shu ko'rinishda. Endi yuzalarni belgilab kiritib boshlaymiz. Ya'ni tomonlarga e'tibor beramiz. Bu 2 ga bo'lingan, bu 3 ga bo'lingan. 2 va 3 ga umumiy ekokimiz 6 bo'ladi. Ya'ni bu 3A bo'lsa, bu ham 3A bo'ladi. Bular 2A, 2A, 2A bo'ladi. Ya'ni bu yuzani biz hozir belgilab olamiz. S desak, bu yerimiz esa hozir bu formula bo'yicha 3s ni beradi. 3s ga to'g'ri kelar ekan. Endi bu parallel bo'lganligi uchun bu ham teng 3 kesmaga bo'ladi mana. Parallel bo'lganligi uchun. Aytdimku, parallel. Bu 2A, 2A, bu ham 2A ga teng bo'ladi. Demak, endi bu joyni S1 deb belgilashga kiritsak, bu joyimiz esa bizda
3s1ni, ya'ni bu uchburchak bo'yicha mana shu uchburchak bo'yicha 3s1ni, ya'ni bu uchburchak bo'yicha o'zim mana shu uchburchak bo'yicha 3s1ni beradi. Endi bu yuzani topishimiz kerak. Qandaydir s2 deb olsak, s1ni bo'lsak biz umumiyga, ya'ni 4s1 plus s2ga teng bo'ladi. 2ani o'xshashlikka ya'ni aytganda 2ani 6aga bo'lganning kvadrati qisqaradi. Shunda 3 bo'ladi. 9s1 teng 4s1 plus s2. Shunda s2 teng 5s1ga teng bo'lar ekan. Ya'ni bu o'rniga birdaniga yozib ketsak bo'ladi. s2ni o'rniga 5s1. Demak, bu 5s1. Endi hozir qarang. Bu s, bu 3s bo'lsa, ya'ni bu uchburchak bilan bu uchburchak ikkalasi teng. Ya'ni ikkalasi bir xilda mana. Asosi mana 3 2 2. Ya'ni bu s bo'lsa, bu yer ham s ga teng. Bu yer s bo'lsa, bu yer 3s ga teng. Endi keyingi masala. S bilan s1ni bog'lashimiz kerak bir-biriga. Demak, buni qanday bog'laymiz? Demak, bu joyda bu yuzani qaraylik. Bu yuzamiz bizda. Demak, bu uchburchak yuzasi 4s plus s1 teng 1 taqsim 2. Ya'ni to'g'ri burchakli uchburchakdan foydalanamiz. Ya'ni 6a ko'paytirish 2a. 2 bilan 2 ketadi. Shunda 4. Bu yoqdan hisoblab olaylik. Bu yoqdan hisoblasak mana s1 4 9s1 9s1 plus s'imiz esa 1 taqsim 2 ko'paytirish 6a ko'paytirish 3a. Bu ikkalasini bir-biriga bo'lishimiz kerak ekan. Hozir buni bo'lib olaylik. Bu 3 bo'lsak 4s plus s1 taqsim 9s1 plus s teng shunda 6a kvadrat bo'ladi bu hozir. 6a kvadrat taqsim 9a kvadrat. A kvadratga qisqaradi, proporsiya qilsak. Bu ikkalasini qisqarar ekan, hozir qisqartiramiz. Bu ikkalasini bu 2, bu 3 ko'paytirsak 12s plus 3s1 teng 2ga ko'paytirsak 18s1 plus 2s. Demak, shunda buni bu tarafga o'tkazamiz. Buni bu tarafga o'tkazsak 15s1 teng, buni bu tarafga o'tkazsak 10sga 5ga bo'lsak, ya'ni 10 ga bo'lib olaylik. S teng 1,5 s1ga teng ekan. Mana ikkalasini bir-biriga bog'ladik. S teng 1,5 s1. Endi keyingi masala. Biz bu joyda bu ikkalasini teng deb aytishimiz mumkin, chunki bu bilan bu teng bo'lgani uchun bu ikkalasi ham teng bo'ladi. Endi yana e'tiborga oladigan narsamiz bu joyda biz buni x deb olsak agar, bu 2x ga teng bo'ladi. Bu o'rta chiziq asosiy yarmiga teng. Endi biz buni davom ettirib olaylik. Davom ettirsak, hamda bu yoqqa tutashtirib o'rsak, tutashtirganda ham biz bu uchburchakni bu tarafga qo'yapmiz. Ya'ni bu yer x, bu yer qandaydir 3a bo'lsa, bu ham 3a ku, parallel bo'lgancha 3a. Ya'ni bu yuz ham 3a bo'lgandan keyin bu 2a, bu ham 2a mana. Shunda bu 2 emas, uzilma. Bu yer 2 deyapman, bu yer 2 emas. Demak, hozir bu s bo'lgandan keyin bu yuza ham s. Ya'ni bu to'rtburchak bilan bu to'rtburchak ikkalasi teng. Ikkalasi tenglik kelib chiqib qoladi. Ya'ni 4s bo'lsa, bu ham 4s ga teng. Mana. Endi bizda aytilgan 4s ga 5s1 ni qo'shsak 22 ga teng deb berilgan ekan. To'rtburchak yuzasi. Endi s ni o'rniga qo'yamiz shunda. 4 ko'paytirish 1,5 s plus bu s1dami? 5s1 teng 22, 6 11s1 teng 22, s1 shunda bizda 2 ga teng bo'lar ekan. Ana. Endi biz s1 topib oldik. Mana bu yerga olib qo'ysak hozir, mana shu yerga qo'yaylik bu o'zini.
Ya'ni S1 o'rniga 1,5, S o'rniga 1,5 S1 ni qo'ysak mana 4 ko'paytirish 1,5 S1 plus S1 teng 6a kvadratga. Shunda 6a kvadratimiz 6 7 S1 ga teng. 7 S1. Endi bizda umumiy kvadrat yuzasi so'ralgan. S umumiyimiz bu 36 kvadratga teng. Ya'ni buni 6 ga ko'paytirsak 42 S1 ga teng bo'lar ekan. Shunda S1imiz bizda 2 ga teng. Ya'ni javobimiz 84 chiqar ekan. Javob A. 28-savol. Muntazam 8 burchak tomoni 4 ga teng, L nuqtasi tomoni o'rtasi bo'lsa, ALK uchburchak yuzi so'ralgan. Demak, bu misolda buni topishimiz kerak ekan. Ya'ni tomoni 4 ga teng deyapti. Tomoni 4 ga teng, o'rtasi bo'lsa bu 2, bu 2 bo'ladi. Bu unchalik ahamiyatsiz. Bu 4, bu 4, bu ham 4. Endi biz bu uchburchakning balandligini topishimiz kerak. Bu uchburchakning balandligini qanday topamiz? Endi bu uchburchakning balandligini topishimiz uchun bu kesmani biz parallel ko'chiramiz bu tomonga. Bu tomonga parallel ko'chirsak mana. Parallel ko'chiramiz. Ya'ni bu davom ettirsak bu nuqtaga keladi. Aslida bu hozir to'g'ri chiziq ko'rinishda kelishi kerak. Bu esa bu kesma uzunligiga ham teng. Bu kesma bilan bu kesma uzunligi umumiy teng. Ya'ni hozir shunda biz belgilash kerak mana. Bu bilan hozircha bu teng kesma uzunliklari. Demak, shunda davom ettirib bu yerni tutashtirib olaylik. Bu yerni tutashtirsak muntazam 8 burchakning ichki burchaklari 135 gradusdan. Ya'ni bu 135 plus bu 135 270 bu ikkalasi 90 bo'ladi, ya'ni 45 gradusdan. 45 gradus, bu yer ham 45 gradus. Shunda bu 4 bo'lsa, bu 2 ildiz ostida 2 ga teng. Ya'ni buni ham tutashtirsak, hozir bu aslida to'g'ri kelishi kerak edimi? Aslida bu ham 90 gradus kelishi kerak. Tizimda sal xatolik ketib qoldi. 2 ildiz ostida 2 bo'lsa, bu ham 4. Bu 2 ildiz ostida 2 bo'lgandan keyin bu yer ham 2 ildiz ostida 2. Mana balandligimiz kelib chiqib qoldi. Yana balandligimizning uzunligi bu uzunlik mana 4 plus 2 ildiz ostida 2 ga teng. Shunda S A L K teng 1 taqsim 2 balandligimiz 4 plus 2 ildiz ostida 2 asosimiz uzunligi esa bu umumiy uzunlik mana 4 plus 4 ildiz ostida 2 ga teng. Endi qaysi biri berilganligini bilishimiz kerak bu joyda biz. Qaysi biri emas, bu joyda bu soddalashtirgan ekan. Ya'ni qisqartirib olaylik buni 2 plus ildiz 2 plus 4 plus 4 ildiz ostida 2. Buni 4 tashqarisiga chiqargan 2 plus ildiz 2 ildiz 2 plus 1. Demak, shunda bu ko'paytirib chiqsak 4 plus 3 ildiz ostida 2 degan javob bo'lar ekan. Ya'ni javob bu javob ekan. 29-savol. Demak, agar avz uchburchakda shu tengliklar o'rinli bo'lsa, m plus n qiymati so'ralgan. Demak, bizda foydalanamiz parallelogram usuli. Ya'ni bu a vektor bo'lsa, bu vektor, bu esa a plus b vektor. Demak, bizda aytibdi G og'irlik markazi deyapti. Ya'ni og'irlik markazida mediana, ya'ni mediana og'irlik markazi mediana kesishgan nuqtalarligini bilib olishimiz kerak. Ya'ni medianalar kesishgan nuqtada 2 uchidan boshlab hisoblanadi. 2 taqsim 1 nisbati bo'ladi. Bu x vektori bo'lsa, bu 2x vektori bo'ladi. Endi uzunlik. Endi mediana bo'lganligi uchun bu ikkalasi teng, bu b vektor bo'lgani uchun bu ham b vektorga teng. Endi bu kesmalarni biz davom ettirib boramiz. Mana buni bu yoqqa davom ettiramiz. Mana bu yoqqa davom ettiraylik. Buni esa to'liq bilan davom etdi deb o'ylab ketamiz. Mana shuni bu a vektor. Mana bu davom etib ketdi bu yoqqa. Bu umumiysi bu yoqqa davom etib ketdi. Bu esa 2b vektor. Buni ham davom etib ketdi deb o'ylasak 3x vektorni, ya'ni 3x vektor bo'ladi umumiy hisobda. Ya'ni bu ko'rinishga keldi. Bu ikkalasini yig'intisi bu vektorni beradi. Ya'ni 3x vektorimiz bizda 2b vektor plus a vektorni beradi. Shunda x vektorimiz 2 taqsim 3 b vektor
plus 1 taqsim 3 a vektor berar ekan. Demak, shunda hozir bu joyda sal e'tiborga oladigan joyi, biz bu joyni yozish esdan chiqdi. Mana qarang. Bu hozir 3x vektorimiz, bu o'rtasiga borib qolib turibdi-da, bu joygacha borib qolib turibdi. Ya'ni bu yergacha a plus b vektorni yarmi ekanda bu. Shunda buni 2 ga bo'lar ekan. Shu joydan sal xatolik ketibdi. Shunda va buni 2 demasdan hozir mana aytganimdek, bu o'rtasigacha boradi mana. Shu yergacha borib turibdi-da mana. Davom ettirsak, bu o'rtasigacha, bu yergacha bilsangiz bo'ladi mana. Buni bu yoqqa davom ettirsak, bu diagonalga kechganda o'rtasida bo'lib turibdi. Ya'ni bu joyda biz buni 6x deb yozsak bo'lar ekan. Buni 6x vektor deb yozsak to'g'ri keladi shunda. 6x shunda bu yoqni o'chirib yuboraylik. Shunda x vektorimiz bizda 1 taqsim 3 b vektor plus 1 taqsim 6 a vektorga teng. Ikkalasi yig'indisi so'ralyapti. 1 taqsim 3 plus 1 taqsim 6 teng. Ikkidan bersak 1 taqsim 2 degan javob bo'lar ekan. Javob S. Demak, 30-savol. ABCD va BC FG to'g'ri to'rtburchak o'zaro to'g'ri burchak hosil qiladi. Agar BC ning uzunligi bizda 8 ga teng ekan, mana. BC 8 ga teng, BF esa 6 ga teng. FD mana. F bilan tutashtiramiz. FD va A bitta o'chsiz o'rtalari. O'rta nuqtasi deyotgan ekan mana, o'rta nuqtasi. Demak, buni proyeksiyalaymiz. Proyeksiyasini tushirsak, proyeksiyasi bu yerga keladi mana. Proyeksiyasi. Buni o'rtasiga tushadi. Endi bu 6 bo'lgandan keyin bu o'z-o'zidan 3 ga teng bo'lib qoladi. Endi bu joyda bizda so'ralyapti, o'rtalarni tutashtiruvchi kesma uzunligi bu so'ralyapti. Bu so'ralganligi uchun biz buni ham tutashtirishimiz kerak. Bu hozir buning o'rtasi, bu 8 bo'lgandan keyin to'g'ri to'rtburchak bo'yicha bu ham 8. Bu 8 bu o'rta chiziq, ya'ni 4 ga teng. Buni x deb olsak, bu 90 gradus ostida kesishadi. Shunda x teng Pifagor teoremasidan 5 chiqib qolar ekan. Ya'ni javob shunda S. Demak, 31-savol. Agar A to'plami B to'plami bo'lsa, deydi, A to'plami B to'plami birlashmasa. Demak, A to'plamining elementlarini yozib chiqaylik. Natural son ekan, ya'ni birini qo'ysak 8, 16, 24, 32 shu tartibda ketadi ketma-ket. Bu to'plamning elementlari bo'lsa, 1 ni qo'ysak 12, 2 ni qo'ysak 20, 3 ni qo'ysak 28, 36 shu tartibda ketar ekan mana. Ikkalasini birlashtirsak, ikkalasida hammasini olamiz, ya'ni eng kichigidan 8, 12, 16, 20, 24 ketma-ket yozib chiqsak shu tartibda bo'lar ekan. Endi umumiy formulasini yozishimiz kerak. Buni birinchi xada 8 ga teng, ayirmasi d ga teng, bu ayirmasi 4 ga teng, arifmetik progressiya deb olsak bo'lar ekan. Ya'ni a n teng a1 plus n-1 da o'rniga qo'yamiz. a1 o'rniga 8 plus n-1 4. Shunda 4n plus 4 bo'lib qolar ekan. Ya'ni javob shunda bizda A javobga kelar ekan mana. A javob. Keyingi savol. Faqatgina bitta raqam 2 marta takrorlanadi, 3 xonali sonlar nechta deyapti. Demak, uch xonali sonlar mana shu tartibda olsak. Masalan, bu joyga 1 deb olsak, bu yerga ham 1 ni olamiz. Shunda faqatgina bitta raqam 2 marta takrorlanadigan deyapti. Faqat bitta raqam 2 marta shu ko'rinishda deb olsak mana. Shu ko'rinishda deb olsak, bu yerdagi raqamlar kombinatsiyasini ko'ramiz. Bu yerda bu ikkalasiga faqat 9 ta raqam qo'yamiz, chunki 0 ni qo'ya olmaymiz-ku mana. Bu 1 bilan 1 ni o'rniga turgan kombinatsiyalar soni 9 ta. Ko'paytirish. Endi bu yerga nechta raqam qo'ya olamiz? Bu yerga 1 ni qo'ya olmaymiz, ya'ni ikkitasi takrorlansin deyapti. Bu yerga 9 ta raqam qo'yapti. Endi biz 1 bilan 1 deb o'ylab ko'rdik. Yana qanday ko'rinishda bo'lishi mumkin mana?
ko'rinishlar soni faqat birlari bilan ifodalab turaman. Mana 1 bilan 1 bu yerda bo'lishi mumkin masalan. Masalan 1 bilan 1 yana qayerda bo'lishi mumkin? Ya'ni 1 bilan 1 bu yerda bo'lishi mumkin. Bu yerdan saylaymiz. Bunda ham bundagi kombinatsiyalar soni bu ikkalasini 9 ko'paytirish 9. Bu 9 ta kombinatsiya bo'lganligi uchun bu o'z ustidan 9 ta. Bu yerga ham birdan boshqa 9 ta raqam qo'yamiz. Bunda ham shunday, bunda ham shunday. Ya'ni 3 ta bor. Ya'ni 243 chiqar ekan. Javob A bo'ladi. Demak, 33 dan 35 gacha bo'lgan savollar arasida uchlari ushbu nuqtalarda bo'lgan to'rtburchak berilgan. Demak, nuqtalarga e'tibor beramiz. Nuqtalarga e'tibor bersak, bu A nuqta minus 2 plus ildiz osti 2, 2 plus ildiz osti 2. Har biriga qarasak, ildiz osti 2 plus ildiz osti 2 bor ekan. Hozir bu to'rtburchakni biz o'rinni ko'chirsak ham, ya'ni buni parallel har bir nuqtasini parallel ko'chirsak, buning yuzi ham, hajmi ham hech narsasi o'zgarmaydi. Ya'ni aylantirishdan katta tomonda deyapti bunda. Katta tomonda aylanishda hajmi o'zgarmaydi. Biz buni qandaydirda vektor bo'yicha, ya'ni ildiz osti 2 hamda ildiz osti 2 vektori bo'yicha ko'chiraylik buni. Qandaydir A vektor. Ya'ni vektor bo'yicha ko'chirish bo'lsa, x dan x ayriladi, y dan y ayriladi. Shunda hammasidan ildiz 2 ni ayirib chiqamiz. Shunda A nuqta minus 2 da 2 bo'ladi. Bu nuqtamiz minus 2 da minus 3 bo'ladi. S nuqtamiz 2 da minus 3 bo'ladi. D nuqtamiz shunda 2 da 5 bo'lib qoladi. Endi soddalab ko'rishda bo'ldi. Demak, qaraymiz. Bu tomonning uzunligi 90 gradus bo'ladi. Bu ham 90, chunki minus 2 bu minus 3, bu ham minus 3. Endi hamsi trapetsiya yuz so'ralgan. Demak, bu yergacha masofa 2, bu yergacha minus 2 bo'lsa, balandligimiz bizda 4 ga teng mana. Balandlik 4 ga teng. Mana shu balandlik vazifasida yuradi. Endi asosimiz bu yergacha 5 ga teng uzunlik, bu yergacha 3 ga teng bo'lsa, umumiy asos uzunligi 8 ga teng bo'lar ekan. Bu yergacha uzunlik mana 2, bu yerga 3 bo'lsa 5. S trapetsiya teng asos uzunligi 8 plus bu tomon uzunligi 5 taqsim 2. Ko'paytirish balandligimiz esa 4 ga teng. Shunda bu ikkalasi qisqaradi. 2 bu 13 26 ga teng. Ya'ni 33 javobi D bo'lar ekan. 33 chiqdi. Endi bizda aytyapti, avzal to'rtburchakning katta tomoni atrofida aylantirish. Buni katta tomon atrofida aylantiradigan bo'lsak, buni bu tomon bo'yicha, ya'ni shu katta tomoni shu. Bu bo'yicha aylantirishimiz kerak mana. Bu bo'yicha aylantiradigan bo'lsak 360 gradusda. Ya'ni bu qaysi ko'rinishda bo'lib qoladi? Ya'ni bu tomonga o'tadi. Bu tomonga keladi. Bu tomonga cho'ziladi. Bu yerda esa hozir bu chizma sendan qulay bo'lib qoldi. Mana to'g'rilaymiz buni. Hozir qanday ko'rinishdagi chizim paydo bo'lar ekan mana. Davom etadi bu yoqda.
Bu aylanadi, mana shu bo'yicha aylanadi. Bu bo'yicha aylanadi. Ya'ni bu joyda hozir silindr va konus paydo bo'lar ekan, silindr va konus. Endi savolga o'tamiz. To'rtburchakning kattaligi hosil bo'lgan jism to'la sirti. Ya'ni bu to'la sirtni topish uchun S to'la teng. Bu joyda hozir to'la sirti, bu yerda konusning yon sirti, silindrning yon sirti va silindrning asosidan tashkil topgan ekan. Demak, bu radius topamiz. Radiusi necha? Ya'ni radius bu oraliq bo'yicha 4 bo'yicha aylanadi. Bu 4 bo'yicha aylanadi. Endi bu yergacha bo'lgan masofa 2 ga teng edi. Bu yergacha bo'lgan masofamiz esa 5 ga teng edi. Shunda bu yerimiz 3 ga teng. Ya'ni uzunligi yasovchisi konusning 5 ga teng bo'lar ekan. Endi bu balandligimizni hisoblaylik. Balandlik umumiy hisobda hozir 8 edi. Bu balandlik 4 ga teng bo'lib qoldi mana. Bu yergacha 3, bu yergacha 2, bu yergacha 2. Demak, S to'la teng asosining yuzi, ya'ni silindrning asosining yuzi pi r kvadrat plus yon sirti 2 pi r, pi rimiz 4 ga teng, ko'paytirish h edi. H'imiz 4 ga teng. Endi bu hozir bu silindrning asosi, bu silindrning yon sirti. Endi konusning yon sirti pi r l edi. Rimiz 4 ga teng, L'imiz 5 ga teng. Endi buni hisoblaymiz. 16 pi plus 16 32 pi plus bu 20 pi. Umumiy hisobda bu adashmadik menimcha 16 32 48 68 pi chiqishi kerak adashmasak. 68 degan biz adashdikmi dedim, qayerdadir hozir qaraymiz. Demak, mana adashgan joyimiz bu yerda ekan. Adashgan joyimiz bu balandlikni, silindrning balandligini 4 deb aytsa, aslida esa bu silindrning balandligi 5 ga teng ekan. Shu joyda hisoblaganda adashib ketibmiz. 5. Shunda bu joy ham 5 ga teng bo'ladi. Yana bu ham o'zgaradi hozir. Bu ham o'zgaradi. Shunda bu yerga 5 ni qo'yamiz. Ko'paytirish 5 16 40 pi bo'lar ekan. 60 76 pi chiqar ekan. Demak, javob B. Endi hajm so'ralyapti 35 ta. Buni hajmini qanday topamiz? Endi hajmini topish uchun silindr hajmiga konusning hajmini topish kerak. V teng konusning hajmi 1/3 pi r kvadrat, asosining yuzi pi r kvadrat, 4 ni kvadrat ko'paytirish balandligi 3 ga teng. Plus endi silindrning hajmi esa asosining yuzi pi r kvadrat, ya'ni 4 ni kvadrat ko'paytirish h 5 ga teng. Ketadi ikkalasi 16 pi plus bu 16 80 pi. Umumiy hisobda 96 pi ga teng bo'lar ekan. Bunday javob F da ekan. Demak, 36 savol tenglamali sistemasining yeching deyilgan. Demak, buni ko'paytirib chiqaylik. Birinchi ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, birinchi tenglikni ko'paytiramiz. Ko'paytiradigan bo'lsak, xy plus x plus y plus 1 teng 12. Bunda esa x plus y xy plus 1 teng 35 ga. Endi qarang, buni biz belgilashga ketsak bo'ladi. Buni a, buni b desak, agarda bu a, mana ikkalasi b. Ya'ni a plus b 12 ga a ko'paytirish b'miz esa 35 ga teng ekan. Ya'ni bu joyda biz tezroq topib ketsak bo'ladi. Ya'ni a ni biz hozir 5 deb, b ni 7 desak to'g'ri keladi. Birinchi qiymatda bu. Ikkinchi qiymatda a ni biz hozir 7 deb, b ni 5 deb o'ylasak ham bo'lar ekan. Ya'ni ko'paytmasi 35, yig'indisi 12. Endi a va b o'rinlariga qo'yamiz. X plus y teng x plus y teng
5. 5 ga x y 7 ga teng. Birinchi qiymat. X plus y'imiz esa 7 ga teng. X y'imiz esa 5 ga teng. Shu ko'rinishda yozib ketaylik. Demak, mana bu joyda x y emas, x plus y plus 1 ni belgilagan shu joyda. Xatolik ketyapti. Mana shuni to'g'rilab qo'yamiz. Shunda bu joylar sal o'zgaradi. Ya'ni x y plus 1 ni biz 1 degandan b deganlikda plus 1 bor. Ya'ni 1 ni ayiramiz 6 bo'ladi. 1 ni ayirsak 4 bo'ladi. Ya'ni bunda hozir yig'indisi 5, ko'paytmasi 6 bo'lgan sonlar qaysi sonlar? Ya'ni 2 bilan 3 va 3 bilan 2 degan sonlar ekan. Mana shunday chiqdi. Endi bunda qandaydir kvadrat tenglama tuzadigan bo'lsak, mana t kvadrat minus 4 minus 7 bo'lgani uchun t plus 4 teng 0. Keskin to'ldan katta, ya'ni ikkita ildız chiqadi. Buni ikkita ildız, ya'ni bundan ikkita bor degan so'z. X bilan y ikkita, bundan ikkita jami 4 ta. Endi x y'lar yig'indisi so'ralyapti. Bunda x plus y'lar yig'indisi bunda 5, ikkalasidan 5 dan 10 bo'ladi. Bunda x plus y ikkalasi o'rinlari almashganligi uchun 7 dan 2 marta bo'ladi, ya'ni 14. Shunda javob 24. Javob 4, bu javob 24 chiqar ekan. Demak, 37-savol tenglamani yeching. Demak, biz buni soddalashtiramiz. Soddalashtiradigan bo'lsak, kosinus 2x ni sinus x bo'yicha yozamiz. Yozadigan bo'lsak, ya'ni 8 sinus x plus 2 ko'paytirish sinus bo'yicha 1 minus 2 sinus kvadrat x plus a kvadrat minus 4a minus 2 teng 0. Buni soddalashtiradigan bo'lsak, buni 2 ni ko'paytiraylik. 8 sinus x plus 2 minus 4 sinus kvadrat x plus a kvadrat minus 4a minus 2 teng 0. Bularning hammasini bunlarni bu tarafga o'tkazaylik. O'tkazsak shunda a kvadrat minus 4a ikkalar qisqarar ekan. Teng 4 sinus kvadrat x minus 8 sinus x. Ikkala tarafga ham 4 ni qo'shaylik endi. 4 ni qo'shsak, ikkalasini o'rnini almashtirib yozaman endi. 4 sinus kvadrat x minus 8 sinus x plus 4 teng bunga ham qo'shsak a kvadrat minus 4a plus 4. Endi buni qarasak, bu to'la kvadrat, ya'ni 2 sinus x minus 2 ni to'la kvadrati, bu ham to'la kvadrat, a minus 2 ni to'la kvadrati. Adashmasak shunday bo'ladi. Demak, 2 sinus x minus 2 teng a minus 2 ga, ikkinchisida 2 sinus x minus 2 teng minusligi 2 minus a. Bu joydan sinus x ni topsak, sinus x teng a taqsim 2. Bu esa ikkinchi yechim, sinus x teng 4 minus a taqsim 2. Mana ikkala javob chiqdi. Endi fikr yuritamiz. Bu yo'g'iga tenglamani yechdik hozircha. Endi fikr yuritamiz. Demak, tenglama yechimga ega bo'ladigan a ning eng katta va eng kichik qiymatlari yig'indisi so'ralyapti. Demak, eng katta bo'lish uchun sinus x ni qiymatlar sohasiga e'tibor beramiz. Sinus x ni qiymatlar sohasi minus 1 bilan 1 ni orasida bo'lishi kerak. Endi eng katta deganligi uchun 1 ga tenglashtirib ko'ramiz. 1 ga teng bo'lish uchun a2 bo'lishi kerak. Bu yerda esa 1 ga teng bo'lish uchun minus 2 ni o'zi yetar ekan bu yerda. 2 ni o'zi yetar ekan. 2 ni qo'ysak 1 bo'ladi ekan. Endi demak, aniq hozir shu joyning o'zida a ning qiymatlarini topib olaylik. Qaysi qiymatlarda yechimga ega bo'lishini. Demak, bu uchun eng kattasi birinchi uchun 2 bo'ladi. Undan oldin 1, 0, minus 1, minus 2. Ya'ni shu qiymatlarni birinchi tenglikka olib borib qo'ysak, hozir biz birinchi tenglikka qo'ysak, sinus x qiymatlari chiqadi. Ya'ni qiymatga ega bo'ladi xullas aytganda. Bunda esa ikkinchisini qaraymiz. Endi bu 1 chiqishi uchun 2 ni qo'yish kerak ekanda. 2 ni qo'yishimiz kerak. 1 chiqishi uchun mana 2. Undan keyin esa bu tarafga ketar ekan bu. 2, 3 ni olamiz mana. 3 ni olamiz. Undan keyin 4,
5, 6 gacha borar ekan. 6 ni qo'ysak minus 2. Demak, umumiy a ning qiymatlari bizda shunda eng kichigi minus 2 dan 6 gacha borar ekan. Shu qiymatlarda tenglama yechimga ega bo'lar ekan. Demak, eng kattasi 6, eng kichigi minus 2 qo'shsak 4 bo'lar ekan. Tenglama 0 pi oralig'ida bitta yechimga ega bo'ladi. A ning butun qiymatlari yig'indisi. Demak, yana fikr yuritamiz. 0 pi birinchi chorak, ya'ni 2. 2 ni olsak, sinus x teng 1 chiqadi. 2 ni olalar ekanmiz. Eng kichigidan boshlaylik hozircha, xo'p. Eng kichigidan boshlaylik. Eng kichigi minus 2. Minus 2. Minus 2 ni qo'ysak, minus 1. Minus 1 chiqadi hozir bu. Sinus x minus 1 yechimga ega emas. Bu oralig'ida yechim yo'q. Minus 2 ni qo'ysak, bu ortib ketadi. Bu 6 taqsim 2. Bu umuman yechimga bu hozir yechimga ega, lekin 0 pi taqsim 2 oralig'ida yechimga ega emas ekan. Undan keyin minus 1 ni qo'ysak, bu ham yechimga ega emas. 0 ni qo'yamiz. 0 ni qo'ysak, sinus 0 bu oralig'ida yechimga ega. 1 ni qo'ysak 1 taqsim 2 bo'ladi. Sinus x 1 taqsim 2 da bitta yechimga ega bo'ladi. 1 ni olamiz. Undan keyin 2 ni ko'ramiz. 2 ni qo'ysak sinus x teng 1 chiqar ekan. Sinus x teng 1. Ya'ni 1 taqsim 2 degan bitta yechim bo'ladi. Undan keyin 3 ni ko'ramiz. 3 ni olib borib qo'ysak, bu yechimga ega emas. Bunga ko'rsak, bu bo'lar ekan. Undan keyingisi 4. 4 ni qo'ysak, bu yechimga ega emas. Bu esa sinus 0. Sinus 0 bu oralig'ida yechimga ega. Undan keyin 5. 5 ni qarasak, minus 1 taqsim 2 bo'lmaydi. 6 ni qo'ysak ham bu ham kelmas ekan. Shunda berilgan oralig'da bitta yechimga ega bo'lishi shu qiymatlar ekan. Ya'ni bularni yig'insa. 3 plus 4 teng 10 chiqar ekan. Demak, 38-savol. Agar f at x plus f at x minus 1 taqsim x teng x plus 1 ga teng bo'lsa, f at 2 ning qiymati va buning qiymatlari so'ralyapti. Demak, x o'rniga 2 ni qo'yaylik. F at 2 plus 2 ni qo'ysak, f at 1 taqsim 2 chiqib qolar ekan. 2 ni qo'ysak 2 minus 1. 2 ni qo'ysak 3 ga. Endi 1 taqsim 2 ni qo'yaylik x o'rniga. Bunda hozir x o'rniga 2 ni qo'ydik. Endi x o'rniga 1 taqsim 2 ni qo'yamiz. 1 taqsim 2 ni qo'ysak, f at 1 taqsim 2. F at 1 taqsim 2 plus 1 taqsim 2 ni qo'ysak, f at minus 1 bo'lib qolar ekan. 1 taqsim 2 ni qo'ydik. 3 taqsim 2. Endi x o'rniga minus 1 ni qo'yaylik. Shunda minus 1 ni qo'ysak mana. F at minus 1. Minus 1 ni qo'ysak, f at 2 bo'lib qolar ekan. Ya'ni 0. Uchala tenglikni qo'shib o'raylik. Shunda 2 tadan bo'lib qoladi. 2 ta f at 2 plus f at 1 taqsim 2 f at minus 1 teng uchalasini qo'shsak, hozir bu ikkalasini qo'shsak, bunga umumiy qarash 2 dan beramiz. 6 9 taqsim 2 bo'lar ekan. F at 2 plus f at 1 taqsim 2 f at minus 1 teng 2 ga bo'lib o'rsak 9 taqsim 4 ga teng. Endi bu ikkalasini o'rniga qo'yaylik. F at minus 1 ga bu ikkalasini o'rniga agar 0 ni qo'ysak, 0 ni bu yoqqa olib o'tsak, 1 taqsim 2 da 9 taqsim 4 ga teng ekan. Ana bu javob chiqdi. 9 taqsim 4 ekan. Endi f at 2 ning qiymatini topish uchun bu ikkalasini qo'yamiz ana. Ya'ni bu ikkalasini yig'indisini o'rniga bu yerga 3 taqsim 2 ni qo'yamiz. Shunda f at 2 teng 9 taqsim 4 dan ayiramiz. 3 taqsim 2 ni bunga 2 dan bersak, 6 minus 3 taqsim 4 degan javob bo'lar ekan. Bu yerda minus bo'lmasga minus yozib minus bo'lmaydi-ku. 3 taqsim 4. Demak, keyingi savolimiz. Demak, 39-savol. Y teng x parabolaga nuqtalarda o'rinlar o'tkazamiz. O'rinmalar parabola masalasida A va B nuqtalarida o'rinadi. Demak, o'rinma tenglamasini yaratishimiz kerak. O'rinma tenglamasining formulasi y teng f at x nolavoy plus f at shrix x nolavoy x minus x nolavoy orqali topamiz. Ya'ni birinchi berilgan funksiyada bir marta hosil olsak 2x
Demak, y shtrix 2 ni topaylik. Y shtrix 2miz 4 ga teng, y 2miz ham 4 ga teng. Ya'ni birinchi tenglamamiz 4 plus 4 x minus 2 ekan. Ya'ni 4x minus 4 degan to'g'ri chiziq ekan bu. 4x minus 4. Mana. 4x teng 4x minus 4. y2 ni topamiz. Y shtrix minus 4 topadigan bo'lsak, minus 8 ga teng. Y minus 4imiz esa 16 ga teng. Y2 teng 16 minus 8 x plus 4 bo'ladi. Shunda minus 8x minus 16. Bu minus 8x minus 16. Ikkalasini kesishgan nuqtasini topaylik. Ikkalasini kesishtiramiz bir-biridan. Ya'ni 4x minus 4 teng minus 8x minus 16. Bu yoqqa o'tkazsak 12x teng minus 12. X teng minus 1 chiqar ekan. Bu minus 1 ga teng bo'ldi hozircha. Demak, bu joyi minus 1 ekan. Y ni topamiz. Y esa xuddi shu nuqtani Y minus 8 ekan. Bu endi grafik sal noto'g'riroq. Bu minus 8. Endi bizda so'ralgan BY ni YA ga bo'l deyapti. Endi bo'ladigan bo'lsak, endi bu joyda bu bunga parallel. Bular ham bir-biriga parallel. Ya'ni qiymatlarni topmadik. Bu yerda qiymatlari bor aslida. Endi bu yergacha bo'lgan masofamiz mana minus 1, bu 2 bo'lsa, bu yergacha bo'lgan masofamiz 3 ga teng. Minus 1 dan minus 4 gacha aralamiz 3 ga teng. Ya'ni bu yerdagi OX ni kesib turgan nuqtasi teng 2 ga bo'lar ekan. Ya'ni bu bunga parallel, bir-biriga parallel bo'lganligi uchun bu o'rta chiziq vazifasini o'tkazib o'tadi. O'rta chiziq yon tomon ham o'rtasini kesib o'tadi. Ya'ni shunda BY ni A ga bo'lsak, ya'ni 1 ga teng bo'lar ekan. Endi Y ni DS ga bo'l deyapti. Y ni DS ga. Endi bu yerdagi nuqtani topish qanday topamiz? Ya'ni bu hozir minus 1 ni qo'ygan paytda, x o'rniga minus 1 ni qo'ygan paytda 1 chiqadi. Endi bu yerda esa bu yerda qiymatni topishimiz kerak. Bu yerda qiymatni qanday topamiz? Ya'ni 2 ni qo'ygan paytda parabolamiz qiymati 4 ga teng bo'ladi. Bu yerdagi qiymatimiz esa minus 4 qo'yganda esa 16 ga teng bo'ladi. Ya'ni hozir shunda bu o'rtasi bo'lganligi uchun Y nuqta A ning o'rtasi bo'lgani uchun y lar yig'indisining ham o'rtasi 4 ga 16 ni qo'shib turib 2 ga bo'lsak, bu yer esa 10 ga teng bo'lar ekan. Ana. Demak, bu yergacha bo'lgan masofamiz shunda 9 ga teng bo'ldi. Hozir bu yergacha bo'lgan masofa minus 8 edi. Bu yergacha ya'ni 8, bu yergacha shunda 1 9, 9 ni 9 ga bo'lsak, bu ham 1 chiqar ekan. 40-savol chizmada f(x) funksiyaning grafigi 3-12 kesmalar qismi tasvirlangan. Demak, A va B ni toping deyilgan. Demak, bu berilgan funksiya tepaga ko'tarilgani, ya'ni bizda A ni qiymatini beradi. Ya'ni A ni qiymati bizda 3 ekanligi ham ma'lum. Endi grafik, biz asosan grafikni bu grafik bo'yicha olishimiz kerak. Ildiz osti x bo'yicha, ya'ni bu x da uni tepaga ko'tarsak, mana 3 qo'shildi. Endi o'ng tarafga siljishi uchun bunga qo'shilish kerak. Ya'ni buni qiymati ayrilishi kerak. Ya'ni buni qiymati bizda minus 3 ga teng bo'ladi. Ya'ni shunda y teng ildiz osti x minus 3 plus 3 degan funksiya. Ya'ni a ko'paytirish bu 3 ko'paytirish minus 3 teng minus 9 ga teng. Endi berilgan funksiyani oralig'ida, ya'ni hajm teng pi ko'paytirish integral 4 dan 12 gacha degan. 4 dan 12 gacha 3 plus ildiz osti x minus 3 ni kvadrati. Buni kvadratga oshirib hisoblasak, javob 216 pi chiqadi. Demak, 41-savol. ABCD teng yo'li to'g'ri burchak uchburchakning ichidan D nuqta olingan. Bunda tengliklar o'rinli bo'lsa, biz katet uzunligi. Ya'ni bu teng yo'li to'g'ri burchakli ekan. Demak, buni e'tiborga olishimiz kerak. Biz bu uchburchakni, qarang, bu uchburchak mana BDS ni kesib olamiz. Ya'ni nusxasini olamiz.
nusxasini olib turib, buni bu tomon A, bu tomon ham A. Ya'ni hozir bu joyini biz alfa desak, masalan mana. Bu joyini alfa desak, bu yerimiz bizda 90 - alfaga teng. Bu uchburchakni bu tomonga chizamiz. Ya'ni asosini yopishtirgan holda mana. Hozir mana chizadigan bo'lsak, xuddi shu uchburchakni shu ko'rinishda chizyapman mana. Mana. Endi bu tomonga o'tib ketdi-da mana. Buni uchidan ko'tardik, bu yoqqacha olib bordik. Ya'ni bu joyga S nuqta bo'ladi. Bu nuqtani bunday olib bordik. Ya'ni bu ildizosida 5 bo'lgandan keyin bu ham ildizosida 5 bo'ladi. Ya'ni bu 2 ildizosida 5, bu ham 2 ildizosida 5 ga teng bo'ladi. Endi bu 90 - alfa bo'ldi. Bu yerimiz esa alfa. Ya'ni bu joyda 90 gradus bo'lib kelib chiqib qoldi. Bu joyimiz 90 gradus ekan mana. Bu 90 - alfa, bu ikkalasini qo'shsak 90 gradus bo'ladi. Ildizosida 5, ildizosida 5 kvadratlasak, ildizosida 10 chiqib qolar ekan. Ya'ni bu ikkalasi kvadratlar yig'indisi ildizosida 10. Endi e'tibor bersak, bu yer ham o'z-o'zidan 90 gradusga kelib chiqib qoldi. Ya'ni bu ikkalasini kvadratlab qo'shsak, biz hozir ikkalasini kvadratlasak, ildizosida 20 ni berar ekan. Ya'ni hozir shunda bu yerimiz 45 gradus edi. Mana teng yo'lli to'g'ri burchaklar bo'lib qoldi-ku, 45, 45. Demak, bu burchagimiz bu yerdan kelgan burchak edi mana. Ya'ni bu yer 90 gradus, bu yer 45, bu teng yo'lli. Bu yer ham ya'ni 45 gradus ekan mana. Bu yer ham ya'ni bu 90 gradus bo'lib qoldi. Biz katet uzunligi shu yerdan topib olsak ham bo'lar ekan mana. Bu yer 90 gradusligiga ham kelib chiqib qoldi mana qarang. Shu yerdan kelib chiqdi-ku. Bu yer 90, bu yer 135 bo'lsa, bu yerdagi burchagimiz ham o'z-o'zidan 135 gradusga teng bo'lib qolar ekan. 135 ga 135, 270, 90 mana keldi. Endi A ni topadigan bo'lsak, A ni kvadrati teng ildizosida 5 ni kvadratiga 2 ildizosida 5 ni kvadratini qo'shamiz. Ya'ni shunda 25 A teng 5 chiqar ekan. Ya'ni biz katet uzunligi 5 ga teng. Endi bizda A desa uchburchak yuzasi S teng 1/2. Katet tomonlari bor, ildizosida 10. Ko'paytirish 2 ildizosida 5. Ular orasidagi burchak 135 gradus, ya'ni sinus 135 ildizosida 2 ga teng. Ya'ni shunda hozir bu 2 bilan bu 2 ketadi. 5 ildizosida 2 taqsim ildizosida 2. 5 chiqar ekan bu javob ham. 42-savol. Aylanada avzida kvadrat. Aylana va avzida rasmda ko'rinishda joylashtirilgan. Demak, AD 5 ga teng, DQ 7 ga teng bo'lsa deydi, aylana radiyusi. Demak, bu joyda biz buni davom ettiraylik. Buni bu yoqqa davom ettirsak, buni bu yoqqa davom ettirsak, bu 7, bu kvadrat deydi, bu 5, bu ham 5. 5, bu 7. Buni tutashtirsak, mana bu 90 gradus. Ya'ni SQ diametri, ya'ni 90 gradusdan bilsak bo'ladi. Diametrga keltiradigan bo'lsak 90 gradus. Bu 2R. 2R ni kvadrati teng 5 ni kvadrati plus 7 ni kvadrati. 7 ni kvadrati. 2R teng ildizosida 49, 74. R teng ildizosida 74 taqsim 2 ga teng ekan. BP kesma uzunligi BP ni x deb olsak, demak, buni S1 deb olsak, bizda hozir bu S1 va BQlar o'zaro bizda bular kesuvchilar vazifasini o'tkazar ekan. Demak, bu yer 90 gradus, bu 5, bu demak, BQ ni uzunligini topib olaylik. 5 ni kvadratiga 12 ni kvadrat 13 ga teng ekan. Ikkala kesuvchi orasidagi bog'liq formula. 5 ni ko'paytiramiz, ya'ni tashqi qismini umumiy uzunlikka 12 ga. X ni ko'paytiramiz, umumiy uzunligimiz 13. X teng 60 taqsim 13 ga teng bo'lar ekan. Demak, 43-savol. Istiqomat uchburchakda DYK uchburchak yuzasi 12 ga teng ekan mana. MKL bu 7 ga teng ekan.
n t l yuzamiz esa 5 ga teng ekan. T desa bu yuzani s deb belgilab olaylik. Mana shu s so'ralyapti. Buni esa a deb belgilab olaylik. Demak, bu muntazam oltiburchak. Buni a desak, bu ham a bo'ladi. Demak, balandlik. Endi bundan balandlik tushiramiz. Mana balandlik tushirsak, hozir balandligimiz bizda bu diagonal uzunligiga teng, ya'ni db uzunligiga teng bo'ladi. Ildizosti 3 ga teng. Bundan jo'natsak ham mana bu esa f da kesma uzunligiga teng bo'ladi. Yana aytganda s y n da uchburchak bilan m d s uchburchak yuzalari teng. Ya'ni bu balandlik asoslari bir xil bo'lganligi uchun. Endi shu buni yuzasi, buni esa n 12 plus a plus 5 teng 7 plus a plus s. A bilan a qisqarsa s teng ayiramiz 10 ga teng bo'lar ekan. Ya'ni qurilishning javobi 10 bo'lar ekan. Agar muntazam oltiburchak bo'lsa, dk lt to'rtburchak yuzi so'ralyapti. Endi buni yozuvni topish uchun umumiy yuzani topib olaylik. S muntazam oltiburchak yuzi 3 ildizosti 3 taqsim 2 a kvadrat edi. Endi a ning qiymati bizda berilgan, ya'ni a ning qiymati 3 ildizosti 3 taqsim 2. Buni kvadratga oshirsak 36 ildizosti 3 ikkalasi qisqaradi. 18 4 ko'paytirish 3 teng 162 ga teng ekan. Umumiy yuzamiz 162. Endi bu uchburchak yuzasi esa qarang. Biz hozircha s y n da uchburchak yuzasini topaylik. Asosi 1 taqsim 2, asosning uzunligi a. Unga ko'paytiramiz. Biz ildizosti 3 ani, ya'ni bu ildizosti 3 deganimiz balandligi bu. Hozir bundan tushirsak, umumiy yuzani topish shart emas ekan. Shunda ildizosti 3 taqsim 2 ko'paytirish a kvadratimiz 36 ildizosti 3 18 4 ekan. Ya'ni 4 teng 12 plus a plus 5. Shunda a teng 4 dan ayiramiz 17 ni. A teng 37 ga teng bo'lar ekan. Demak, 44 misol muntazam tetraedrning qirrasi 12 ga teng. Qirrasi 12 ga teng. Tetraedr hajmi. Demak, balandlik tushiramiz. Balandlik tushiradigan bo'lsak, balandlik uchburchak asosiga tashqi va ichki qismga aylana markazlariga tushadi. Ya'ni bu r asos. R asos topaylik. R asos teng 12 taqsim ildiz 3 ga teng. 4 ildizosti 3 ga teng. H. Ya'ni h ning kvadratiga 4 ildizosti 3 ning kvadratini qo'shsak 12 ning kvadratini beradi. Shunda h teng 4 ildizosti 6 ga teng bo'ladi. Tetraedr hajmi 1 taqsim 3, s asos uchburchak yuzasi ildizosti 3 taqsim 4 a kvadrat 12 ko'paytirish 12 ko'paytirish h 4 ildizosti 6. 4 bilan 4 ketdi, 3 bilan 12 ketdi, 4 bo'ldi. 48 ko'paytirish 3 ko'paytiriladi. Shunda 48 ni 3 ga ko'paytirsak 144 ildizosti 2 chiqar ekan. Shu tetraedrga tashlangan shar radiusi. Demak, bunga shar chizadigan bo'lsak, shar endi shu ko'rinishda bo'ldi deb o'ylaymiz mana. Ya'ni shar har bir uchidan o'tadi. Demak, markazi balandlikda bo'ladi. Demak, balandlik shu yerda deb o'ylasak, mana shar radiusi r, bu yerimiz esa h minus r. Demak, shu yerdan yana bir marta Pifagor. Ya'ni h minus r ni kvadratiga r asosni kvadratini qo'shsak, bizda r kvadratni beradi. Shunda o'rniga qo'yamiz. H ning o'rniga
Birinchi kvadratga oshirib olaylik. H kvadrat minus 2RH plus H kvadrat plus R asosi kvadrati teng R kvadrat. Bu yer R kvadrat edi hozir. R kvadratlar qisqaradi. Shunda 2RH-imiz H kvadrat plus R asos kvadrati. Shunda R teng H ni kvadratiga R asosni kvadratini qo'shtirib 2H ga bo'lganimizga teng ekan. Shunda H'imiz bizda 4 iltizosdan 6, ya'ni buni kvadratga ko'tarsak 16 ko'paytirish 6 plus R asosimiz 4 iltizosdan 3 uni kvadrati. Shunda 16 ko'paytirish 3, 2 ko'paytirish H'imiz esa 4 iltizosdan 6 ga teng. 8 ga bo'lib chiqamiz. 8 ga bo'lsak 2, 8 ga bo'lsak 2. Shunda R teng bizda 3 iltizosdan 6 ga teng bo'lar ekan. 45-savol. Silindrda A nuqtadan B nuqtagacha sirt yuzasi bo'lib eng qisqa masofalar 13pi va 15pi ga teng. Ya'ni bu 13pi, bu esa bu tarafdan bo'lsa 15pi ga teng bo'lsa, silindrning asosiy radiusi 7 ga teng bo'lsa, silindr yon sirti. Demak, biz buni yo'yib chiqaylik. Ya'ni silindrning yon sirtini ko'raylik. Yon sirti bu ko'rinishda bo'lsa mana. Yo'yilmasa. Endi bu nuqta bu yerlarda turibdi-da mana. Bu nuqta. Buni belgi tutashtiramiz mana. Bu hozir A nuqta. A nuqta ikki joyga boradi mana. Ya'ni hozir buni ochib chiqsak, bu yo'yilmas bo'yicha ochiladi. Bu ashtix deb olsak ham bo'ladi. Eng qisqa masofa ekanligi uchun bu to'g'ri chiziq sifatida bo'lishi kerak. To'g'ri chiziq sifatida. Bu esa asosining uzunligi 2πr. 2πr, ya'ni shunda 14pi ga teng bo'ladi. Demak, bu eng qisqa masofalar bu 13pi, bu esa 15pi ga teng bo'ladi. Balandlik tushiramiz. Balandligimiz shunda qaraydigan bo'lsak, uchburchakning tomonlari 13, 14, 15 deb olsak, 13, 14, 15 deb olsak, shunday yodlab ketishimiz kerak. Ko'p tushadigan savollardan biri bu. Uchburchakning tomonlari 13, 14, 15 ga teng bo'ladigan bo'lsa, uning yuzasi 84 ga teng bo'ladi. Har doim shuni esda saqlab qo'ysak, har bir milliserka savollarda shu savol takrorlanyapti. Ya'ni avvalgilarda shuni balandliklari berilgan, undan oldingilarda esa medianalari berilgan, shu ko'rinishda tushyapti. Endi demak, buning yuzi bo'lsa 84 pi kvadratga teng bo'ladi. Ya'ni tomonlari masalan 2 marta ortsa, yuzi 4 marta. Tomonlar pi ga ortsa, yuzi pi kvadratga ortadi. Demak, balandlik topishimiz kerak biz hozir. Yon sirtni topish uchun balandlik kerak bo'ladi. Endi balandlik unchalik shart emas aslida. Ya'ni bu hozir yo'yilmasini o'zi shu mana, yo'yilmasa bu 84 pi bo'lsa, bu ikkala uchburchakning yuzasi ham 84 pi ga teng bo'ladi. Ya'ni 168 pi kvadrat deb olib ketsak ham bo'ladi. Endi keyingi shartga hajm so'ralyapti. Hajm so'ralganligi uchun biz h ni topishimiz kerak. Ya'ni h ga hozir biz 14 pi ni ko'paytirsak 168 pi kvadratni beradi. Shunda ketadi. H teng 12 ga teng, 12 pi ga teng bo'lib qolar ekan. Endi silindr hajmini deyapti. V teng S asos. Radiusimiz bizda 7 ga teng edi. Pi r kvadrat. Pi r kvadrat ko'paytirish 12 pi teng 49 ga 12 ni ko'paytirsak, shunda 588 pi kvadrat bo'ladi. Shu bilan 30-mock test yechimini ko'rib o'tdik. Sizlar bilan Ruslanbekov O'quraya matematika ustozi Tengel Fazimat bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.